Dunyoning noodatiy ofislari. U yerga xodimlar ishga emas, bayramga borgandek kelishadi. Ko'pincha ofis so'zi asabiy insonlar jamlangan zerkalli ko'rinishdagi xonani eslatadi. Kulrang devorlar, oddiy stollar, kompyuterlar, qog'ozlar to'plami va o'z ishlarini shoshib bajarayotgan xodimlar. Ammo hamma kompaniyalarning ham ofislari bunday ko'rinishda emas. Bugun sizga tanishtiradigan ofislarimiz dunyoning eng yaxshi va kreativ dizaynga ega. Bu yerda ishlaydigan xodimlar dunyodagi eng qulay ofislarda ishlash baxtiga muyassar bo'lishgan. Ofis har qanday kompaniyaning o'ziga xos tashrif qog'ozi bo'lib, xodimlarning kayfiyati va ishlashi ko'p jihatdan uning holatiga bog'liq. Dunyoning eng yaxshi ofislar ro'yxati. Google'ning Kaliforniyadagi ofisi. Google kompaniyasi barcha xodimlarining xatti-harakatlariga deyarli hech qanday cheklovlar va taqiqlar qo'ymaydi. Ofislarning dizaynini g'ayrioddiy deb atash mumkin. Google kompaniyasining Kaliforniyadagi shtab-kvartirasi o'ziga xos atmosfera hukm suradigan haqiqiy alohida dunyodir. Google xodimlari ishlaydigan alohida binolar bir necha bloklarga bo'lingan. Bu yerda hamma narsa bor: kafelar, hovuzlar, dushlar, massaj xonalari, shuningdek dam olish va o'yinlar uchun xonalar. Idora hovlisidagi ko'chada piyoz, lavlagi, qulupnay va boshqa o'simliklar maxsus idishlarda o'sadi. Nima uchunligini hech kim aniq bilmaydi. Bu ham bo'lsa, Google kompaniyasining boshqalardan ajralib turishining yana bir yo'li deb taxmin qilish mumkin. Moskvadagi Google ofisi. Google kompaniyasining Moskvadagi ofisi butunlay boshqacha ko'rinishga ega. Asosiy dizayn konsepsiyasi bu rus madaniyatiga xos ofis yaratishdir. Shuning uchun har bir xona rus madaniyatidan xabardor odamiga tanish bo'lgan asarlar, filmlar va multfilmlar uslubida bezatilgan. 38 to'tiqush, kapitan Vrungelning sarguzashtlari, 2 stul, 3 boshli ajdarho va boshqalar va xodimlarning eng sevimli xonasi bu Lukomore deb nomlangan dam olish maskani bo'lib, u yerda siz yashil eman ostida bir chashka choy yoki qahva ichishingiz mumkin. Moskvadagi Yandex ofisi. Yana bir mashhur qidiruv tizimi Yandex ham ofis dizayn yechimlari nuqtai nazaridan ajablantiradi. Ishxonaning asosiy eshigi oldidagi ko'chada juda o'ziga xos tarzda bo'yalgan 2 real o'lchamdagi ot figuralari joylashgan. Ofisning o'zida asosiy dizayn maqsadi uydagi kabi qulay muhit yaratish edi. Yumshoq konturlar va yangi soyalar bu darhol e'tiborni tortadi. Yandex ofisini chinakam kreativ deb atash mumkin. Xonaki o'simliklarning ko'pligi xodimlarni hamma joyda tabiat energiyasi bilan to'ldiradi. Kievdagi Yandex ofisi. Yandex'ning Kievdagi ofislaridan birining bir nechta fotosuratlarini ko'rib, uning dizayni xodimlar uchun qulay qilib ishlanganiga guvoh bo'lish mumkin. Bu Yandex ofislari orasidagi eng yoshlaridan biri deyish mumkin. Bu yerdagi atmosfera juda yoqimli ko'rinishda. Birinchi patent kompaniyasi idorasi. E'tiborsiz qoldirib bo'lmaydigan idora Moskvaning Birinchi patent kompaniyasi firmasiga tegishli. Ushbu korxonaning xizmatlar doirasi turli xil tovar belgilarini, shu jumladan noananaviy ro'yxatdan o'tkazish, intellektual mulk obyektlarini baholash, mualliflik huquqlarini ro'yxatdan o'tkazish va patent faoliyati bilan bog'liq boshqa xizmatlarni o'z ichiga oladi. Biroq, hozir bu haqida emas. Kompaniya ofisida original g'oyalar o'z ijrosini topgan. Bunday ofisda ish kunlari albatta zerkalli bo'lmaydi. Xona dekoratsiyasining eng yorqin elementi ko'rsatkichli yog'och ustundir. Va rasm o'rniga ular devorga mamutning bosh suyagini osib qo'yishgan. Aytishlaricha u haqiqiy. Uch xalqa kompaniyasining ofisi. Kompaniya kompyuter o'yinlari uchun dizaynni ishlab chiqadi. Shuning uchun ofisdagi hamma narsa xodimlarni yangi g'oyalarga ilhomlantirishi va ijodiy fikrlashni rivojlantirishi kerak. Ofis interyerining uslubini aniqlash qiyin. U zamonaviy abstraktdan tortib an'anaviy estetik shakllar bilan bezatilgan. ABB Rossiya ofisi. Lingvo lug'atlari va boshqa mahsulotlarni ishlab chiqaruvchi ABB Rossiya ofisiga qarab, uning xodimlarining asosiy faoliyati nima ekanligini darhol taxmin qila olmaysiz. Bu yerda xodimlar devorlarga rasm chizishlari, gamakda yotishlari, simulyatorlarda mashq qilishlari va stol o'yinlarini o'ynashlari mumkin. ВКонтакте ofisi. ВКонтакте ijtimoiy tarmog'ining ofisi Sankt-Peterburgda biznes markazlaridan birida joylashgan bo'lib, zamonaviy dizayndagi ofis hisoblanadi. Ammo muzokaralar xonalarining biridan haqiqiy o'rta asrlarni eslatadigan elementlar bor. Shunisi e'tiborga loyiqki, qolgan yig'ilish xonalari juda oddiy va
zamonaviy uslubda yaratilgan.